Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Chunki kinoda ko'rgandim, odamlarni mana shunday ovloq joyga olib kelishib otib tashlashadi. Biroq tashqarida qolishga ham yuragim betlamasdi. Chunki 20 qadam narida baland past, birining atrofi panjara bilan o'ralgan, boshqasining usti qorong'ida yaxshi ko'rinmaydi-yu, har qalay betonmi, marmarmi, ish qilib nima bilandir yopilgan qabrlar do'mpayib turibdi. Yo'l boshlovchi timirskilanib nimanidir topdi-da, "Kelinglar, ko'taringlar," dedi. Biz u aytgan narsani ushladik. Haqiqatan ham qanaqadir tunika ekan. Eni 2 metrcha keladi-yu, lekin uzunasiga 6-7 metrdan kam emas. Og'irligi ham shunga yarasha. 6 kishilashib, inqillab-sinqillab ko'tardik. So'ng uni binoning ichidan olib chiqib ortimizga qaytdik. Yo'lak hila tor, goh-gohida yumshoq joylarni ham bosardik. Ehtimol bu qabrdir. Oyoq ostiga qarashning esa iloji yo'q. Xullas, aytilgan manzilga tunikani eltib berdik. Ochig'i, bo'larim bo'ldi. Ayniqsa o'sha odamning do'konchilardan biri bilan talashib tortishib, "Aka, bu narsani qimmatga olganman," degan gapini eshitganimda, ustiga ustak va'da qilingan puldan 25 so'mdan qisib qolganida qonim ko'pchidi. "Mana buni olib qo'ying," deya u bergan pulni Shokirakaga uzatdim. "Nega?" dedi u. Chiroq yorug'ida uning ham noroziligi shundoqqina yuzidan ko'rinib turardi. "Keyinroq berarsiz. Menga sal ilviragani tushibdi. Yirtib qo'yaman. Pullaringizning orasiga qo'ysangiz yaxshi turadi." Bu oqshom ham tong otguncha ishladik. Sheriklarimdan kamroq topdim u, lekin ulardan ko'proq charchabman. Oyog'imni sudrab ijara uyga yetib, boshim yostiqqa tegishi bilan uxlab qoldim. Odatda men kamdan-kam tush ko'rardim. Ko'rgan tushlarim ham esimda qolmasdi. Ishonasizmi, qishloqqa oppoq Nexia minib boribman. Hamma meni kutib olgani chiqqanmish. Oldinda otam, ukalarim turibdi. Ulardan sal orqaroqda Nozima, pushtirang ko'ylak kiyib olgan, sochlarini allam balo qilib, labini qizilga bo'yagan. Bir suluv emishki, ko'rib ko'zimga ishonmasmishman. Yana qarindosh urug'imiz bir chetda qolib, aynan uning yonida mashinamni to'xtatibman-da, "Qani xonim, o'tiring," debman iljayib. U ham atrofdagilarga "Ko'rib qo'yinglar," degandek kekkayib bir sidra qarab chiqibdi-da, sekin mashinaga o'tirib, menga jilmayibdi. "Oh, o'shanda uning suluvligini bir ko'rsangiz edi. Mening o'rnimda siz bo'lganingizda ham bu dunyodan kechib yuborgan bo'lardingiz." Ammo shirin lahzalar uzildi. Kimdir "Onaginangni," deb so'kdi. Ortimga o'girilib qarasam, otam "O'ldim," deb baqiribman va mashinadan tusha solib qochibman. U yog'ini bilmayman, nima bo'ldi. Uyg'onib ketdim. Qarasam, sheriklarim allaqachon o'rinlaridan turib, yuvinib ham bo'lishibdi. Kechki soat 5 ni ko'rsatib turibdi. Noiloj joyimdan turdim. Ko'rgan tushim hech ko'z oldimdan ketmaydi. Yurganimda ham, turganimda ham xayolimda aylanaveradi. Mashina minib qishloqqa borganimga xursand bo'lsam, otamning so'kkanidan esa kayfiyatim tushib ketadi. Shundanmi bilmadim, ishimning ham tayini bo'lmadi. Oradan 10 kun o'tdi. Ancha-muncha pul jamg'arib qo'ydik. Endi bu pullarni o'zimiz bilan olib yurishimiz yoki ijara uyda qoldirib ketish xavfli edi. Xotin bola chaqasidan xabar olib kelish uchun Normataka qishloqqa ketadigan, biz bir kun yeyish ichishimizga yetadigan pul olib, qolganini unga berib yuboradigan bo'ldik. Lekin men uning ketishini hech ham istamayotgan edim. Har qalay, kam gap bo'lsa-da, Shokirakadan ko'ra ko'proq unga suyanib qolgandim. Xohlamayotganimning yana bir sababi esa meni urgan o'sha do'konchining meni qidirib kelib qolishidan xavfsirayotgandim. Ammo nachora, uning bola chaqasi qishloqda, xabar olib kelish kerak. Oradan 2 kun o'tib u qaytib keldi. Aytishicha, otamning dimog'i chog' bo'libdi. "Laqmaning bolasidan ham odam chiqarkanda," deganmish. Bu gap menga alam qilib, Normatakaga o'qrayib qaradim. Nazarimda u mening, otamning, umuman urug' aymog'imning laqmaligini esimga solayotganday, kamsitayotganday edi. "Ish qilib berib yuborgan pullarimizdan cho'ntagingizda ozmoz qolib ketmadimi?" dedim unga ham bir nish sanchib qo'yish maqsadida. "Nima?" dedi u birdan ko'zi olayib,
üstümge bostırıp gelerken, yana bir qaytarchi, qo'y deb uning oldini to'sdi Shokir aka. Yosh bola, bilmay gapirib qo'ydi-da, shunga urushing kerakmi? Kap katta, bola chaqali odam bo'lsang, yo'q, eshitdingizmi uning gapini? Xo'p bola, bir tiyningni ham oborib bermayman endi. Svolich, yaxshilikni bilmagan hayvon. Shuni qangi tilim qichidiki, zo'rg'a tishimni tishimga bosib chidab turdim. Bilaman, agar biror nima deydigan bo'lsam, ayab o'tirmaydi. Bunday paytda jim turish eng yaxshi yo'l. O'sha paytda men soddaning shunga aqlim yetganini qarang. Shundan keyin ham ancha vaqtgacha Normat akaning qovog'i ochilmadi. Shokir akaga gapiradi-yu, mening yuzimga ham qaramaydi. O'lay agar, yorilib ketay dedim. Oxiri kechirim so'radim. Bilmay gapirib qo'yibman dedim. Shu olam guliston. Avvalgidek aka-ukaga aylandik. Bozor endi qishlog'imday bo'lib qoldi. Qayerda nima sotiladi? Do'koni qanaqa? Odamlari? Xullas, menga 5 qo'lday ma'lum. Endi qayerga bo'lsa sheriklarimsiz ketaveraman. Shunday kunlarning birida biz makon qurgan choyxonaga ko'zoynakli, galstuk taqqan, qo'lida paket ko'tarib olgan bir kishi keldi. U avval erinmay mardikorlarni kuzatdi. So'ng mening yonimga kelib, "Bir ish bor edi, uka," dedi muloyim jilmayib. Ochig'i, uning yumshoq muomalasidan hayiqdim. Biroz orqaga tisarilib, "Qanaqa ish?" deya so'radim. U kuldi. Menimcha, cho'chiganimni payqab shunday qildi. "Agar," dedi yuzidagi halimlikni o'zgartirmay, "bir ikkita akalaringiz, shu paytgacha hech kim, hatto ukalarim ham meni sizlamagandi. G'alati bo'ldim. Yoki sheriklaringiz bo'lsa ayting. Ular ham borishsin. Bir o'zingiz eplay olmaysiz. Kamida 2 kishi kerak. Tomga shifr qoqib bersanglar bo'ldi. Ko'p emas, uzog'i bilan 20 tacha. To'g'risi o'shanda yur, ish bor deganida o'la qolsam ham birga ketmagan bo'lardim. Lekin nima ishligini ochiq aytganidan so'ng biroz ishonchim ortib qishloqdoshlarimni qidirdim. Normat akani topdim-u, lekin Shokir akani ko'rmadim. Ketib qolibdi bir mashina ortidan. Haligi notanish odamga hozir kelaman dedim-u, Normat akaning yoniga yugurdim. Borib qanaqa ish chiqqanini aytdim. Yaxshiyam vaqtida ustalik ham qilgan ekanman. Borsak boraveramiz. Bugun dushanba, yuk kam bo'ladi. Shu bahona shaharni ham tomosha qilamiz dedi u. Bozordan chiqib mashinaga o'tirdik. Beton yo'lning yoqasida uning men orzu qilgan oppoq Nexia'si turgan ekan. Ungacha klient men bu so'zni shu yerda eshitgandim. Bizning ismimizni so'radi. Keyin o'zinikini aytdi. Men Mahkam Turayevich bo'laman. Turayevichiga balo bormi? Oddiygina Mahkamman desa ham bo'laveradi-ku. Bu shaharliklar bunchalik o'zlariga bino qo'yishmasa, yurish-turishini aytmasa ham bo'ladi. Gapi ham sip-silliq, g'adir-budur yo'q, deya o'yladim. Albatta, bu hozir aytayotgan gaplarim. O'sha paytda u shunchaki Turayevichligini aytganida menga yoqmagandi. Oppoq Nexia'da o'zimni juda boshqacha his etdim. Go'yo mashina meniki-yu, haydovchim rulda o'tiribdi. Yastanib, orqa o'rindiqda o'tiribman. Piyoda ketayotgan odamlar ko'zimga bechora hol bo'lib ko'rinadi. Qodayib o'tirib manzilga yetib kelganimizni sezmay qolibman. Qarshimizda hayxotday ko'kimtir darvoza turibdi. Mahkam Turayevich yoshiga yarashmagan chaqqonlik bilan mashinadan irg'ib tushdi-da qo'ng'iroqni bosdi. Bilasizmi, o'shanda sezib qoldim. U tugmachani juda ehtiyotkorlik bilan bosgan edi. Biroz o'tib, darvozaning kichik tabaqasi ochildi va ichkaridan to'lishgan oyday suluv bir sanam chiqib keldi. Og'zim lang ochilib qoldi. Ochig'i, sport kiyimi kiygan qiz bolaga shaharga kelganimdan beri ko'zim ko'p tushgan. Ammo bunaqasi, yuzi sutga chayilganday oppoq, qop-qora sochlari yelkasini to'ldirib turibdi. Qayrilma qosh u, uzun kipriklar uzukka ko'z qo'yganday. Kelishgan qaddi-qomatiga-ku, ochig'i ta'rif yo'q. Menman degan rassom ham ko'zi bilan ko'radi-yu, lekin o'xshatib chiza olmaydi. Bunisi aniq, chunki bu qizga ko'zi tushsa tamom, hayratdan qotadi. Menga o'xshab dovdiraydi. Faqat chunki qizg'anasiz, qizg'anmay ilojingiz yo'q. Uning tabassumini bir ko'rsangiz edi. Yuragim guppillab urib ketdi. Butun tanamga titroq kirdi. Peshonamga ter tepchidi chamamda. Butun dunyoni unutib,
darvoza yonida xiyol egilib, otasining yuzidan o'pib qo'yayotgan qizga baqiragancha qarab qotib qolibman.